Hürmetli vatandaşlarım, leksiyimizde devamlaştırımız. Amerika dokalat ilan kıldı. Cungo iktisat meselesi milletçilik bilen taşkı siyaset yürgüzüşke elip geldi dep körsetdi mavzulu haber. 3. ayının 5. günü Amerika avazının Xitay tel programması ilan kılındı. Washington, Cungo iktisadi kadem astalap ketip, bütün dünya ensirab atkan bir paytlarda bir parça dokladda Cungo'nun iktisat meselesi texmo milletçilik bilen tüzülgen diplomatik siyasetini yolga koyuşni keltirip çıkardı dep görüstildi. Amerika'da bazı tahlilçiler moşundak ensirashga başlagan. Ular mundak ahvalda Amerika Cungo'ga qarata küçlük bir kuch bilen cevap qaytırış gerek dep hesapladı. Mesela iktisat haraplaştı. İktisatның taraqqiyatı Cungo'da astalap ketdi. Bundaq çağda Cungo taşqi cihatı milletçilik siyaseti bilen diplomatik siyaset yürgüzüşü mümkün değil. Şunda ahval körüldüğün bolsa deyişti ki tahlilçiler Amerika bunun qarta qattiq ya küçlük bir kuch bilen taqabul turduğun bir siyasetten belgileşi lazım. Amerika Qo'shma Shtatları Tashqi Munosabatlar Komiteti yaqinda bir parcha alayda doklad e'lon qilib, dokladni mundaq ko'rsatdi. Jungoning iqtisodi qadam ostilayotgan bir ahvolda, Jungoning tashqi siyosati Jungoda siyosiy muqimsizlikdan iborat bir xatarning haydakchiligiga tushib qolishi mumkin. Bu doklad yuqorqi komitetning nopqozluq tadqiqotchilari Robert Blackwill efendi Asiya İşleri Gruppasining raisi ve ma'muriyatning baş müdiri. Shundaqla Kurt Campbell efendi tarafidan yozilgan. Bu 2 nafar yozuvchining har biri pensiyaga chiqqan Amerikada yuqori darajalik diplomat amaldorlar bo'lib, Asiya işlerini taloq biladigan kishilardir. Bunun içinde Blackwill efendi sobiq prezident Bush davrida saylam raqobatida prezident Bushga maslahatchi bo'lgan. Saylamdan keyin Hindistonda turishliq bosh elchi bo'lib tayinlangan va davlat bexatarlik komitetida vazifa o'tagan. Kurt Campbell efendi bo'lsa, Prezident Obama hükümetinde Asiya işleriga mas'ul yardımcı devlet işler katibi bulup Asiyada tengpinglashtirish stratejisini tuzguchi siyosiy yo'llar yoki nopozliq arboblarning biridir. Dokladda mundaq ko'rsatildi. İqtisodning taraqqiyoti va millatchilik Kompartiyaning qonunliq o'rnini saqlab qolishning ikki buyuk tavrikidir. Demek iqtisod taraqqiy qiladigan, qo'shimcha millatchilikda bo'ladigan, Jungoda Kompartiyaning hozirgi o'rni qonunliq bo'ladi deydi. Agar bu ikkisining birisi kam bo'lsa, masalan biz tahlil qilaylik, agar bu ikki omilning birisi kam bo'lsa, masalan iqtisodning taraqqiyoti kam bo'lsa va yoki millatchilik ideyasi, ideologiyasi Jungoda kam bo'lgan bo'lsa, u vaqtda Jungo Kompartiyasining hokimiyat beshidagi o'rnining qonunliq bo'lishi gumon qo'zg'aydi demekçi buludur. Tövrikidir. İqtisat astalashqandan keyin Reis Xi Jinping kun sayin millatchilikka tayinyapti. Keyinkisiga yana kun sayin millatchilikka tayinyapti. Ular mundaq hisobladi. Reis Xi Jinping Jungoda siyosat belgilash jarayonida yetakchilik rolini joriy qildirishi onu hukuklu kolgu merkezleştirgen bir rehberge aylandırışı mümkün. Şundaqlı onu qoğdaş mümkün bulmagan bir orungu çürüp koyuşu mümkün. Mesela hakimiyetine, Xi Jinping hakimiyetine qoğdaş bulmaydigan bir orungu çürüp koyuşu mümkün. Çıksa terakki qilmasa, şundaq ahval yüz bilişi mümkün. Ular mundaq hesapladı. Hukuk o'rnini mustahkamlash uchun Reis Xi Jinping millatchilikni kaskinlashtirish va kuchaytirish orqali iqtisod ostilab ketishdan paydo bo'lgan siyosiy yara chaqalarni saqaytishga urinib, fuqarolarning diqqat nazarini
kuchini borib etib, millatchilik siyosati o'zgarganligi uchun siyosiy raqiblarining o'rnini tanqid qilishni cheklab, masalan, Reis Xi Jinping millatchilik siyosatini Jungoda yo'l qo'yganligi uchun uni tanqid qiladigan raqiblar cho'qim chiqadi. Masalan, yaqinda Rinjichang o'tirg'i chiqqandek cho'qim chiqadi. Shunga bularning mo cheklash kuchini cheklab yoki qarshi turish kuchini cheklab, o'zining obrazini yaratishga urinishi mumkindir. Tahlil qilaylik vatandoshim. Reis Xi Jinping hokimiyatga 5 yetib kelgan 3 yildan beri Uyg'uriston, ya'ni Xinjiangda nima siyosatlarni yo'l qo'ydi? Qip-qizil yalang'ochli millatchilik. Masalan, axloq, Xitoy millatiga nisbatan aytganda axloq tushunchi doirasidagi millatchilik, Uyg'urni kamsitish, Uyg'urni chetga qiqish, Uyg'urga millatchilik bilan muomala qilish bu shu davrda, shu vaqtda, hozirgi davrda Xitoyning axloqiy bo'lib qoldi Xinjiang rayonida yoki Uyg'uristonda. İkincisi yo'l qo'ygani iqtisodiy millatchilik. İqtisodda naf va manfaat yetkazadigan har qanday sohalardan Uyg'urlarni, Uyg'ur shirkatchilarni yiroqlashtirish. Üçüncüsü medeniyet milletçiliği. Medeniyet milletçiliği ana til Uygur tilini yo'qotish. Ana til Uygur tilini yo'qotish. Uygurning boshqa medeniyet omillari va aloyidliklarni, urf-odatlik aloyidliklarni asta-asta suslashtirish. Bularni Uygurlarning engida suslashtirish. Boshqa medeniyetlar tipi va aloyidliklari orqali Uygurning medeniyet aloyidligini qaqib o'tish, saptin chiqarib o'tish. Yani birisi itiqat milletçiliği. Mesela sen Marksizmga itiqat qilsan, demek senin bu ideologiyan. Yoki senin ideyangni, harakatingni belgilaydigan ideologiya. Uyg'ur islom diniga itiqat qiladi, bu buning ideologiyasi deyli. Şu vaqtda sen bu ideologiyaga qarshi yaqinda o'tirib qo'ygan diniy etiqat to'g'risidagi qonun, terroristlarga va boshqalarga zarar berish to'g'risida qonun, bu faqat Jungoda siyosatning, kompartiya siyosatining, millatchilik bilan qapindirilgan siyosatning qonunlashtirishi, moddalashtirilishi degan. Mana bugun nim bo'lyapti endi? Bu siyosat chet elga qartilgan diplomatiya siyosati millatchilik bilan o'tirg'i chiqadi deydi. Yuqorida Kort Kompol apandilar yozgan maqolasida Amerika Qo'shma Shtatlari hukumatiga taklif berib, agar Xitoy shunday siyosatda tashqi jihat yo'l qo'yadigan bo'lsa, Amerika Qo'shma Shtatlari Xitoyning bu siyosatiga qattiq javob qaytarishi lozim.